Salom do'stlar. Endilikda kanalimizda video o'yinlardan tashqari kompyuter va telefon dasturlariga oid videolar ham bo'ladi. Sizlar bilan doimgidek Jivan kanali xush kelibsiz do'stlar. Bugungi videomizda men sizga telefonda Google account ochish haqida o'rgataman. Videoni ko'rib, buni albatta o'rganib olasiz degan umiddaman. Xo'sh, birinchi bo'lib biz oldin nastroykaga kirib olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerdan bizga kerak bo'ladigani Uchetniy zapis. Bu ba'zi telefonlarda account ham deb yoziladi. Biz Uchetniy zapisga kirib, davlat Uchetniy zapis qilamiz. Mana bu yerdan Google deganini tanlaymiz. Bosganimizdan so'ng biroz proverka bo'lib, tekshirib olib, shundan so'ng ishga tushadi. Biroz kutib turamiz. Mana bo'ldi. Endi bu yerga telefon ili adres deyapti. Biz pastdagi создат аккаунт deya seviyani bosamiz. Shundan so'ng ism familiya so'raydi. Bu yerga yo ism familiyamizni xohlaganimizni yozsak bo'ladi. Misol uchun mana Tubeak. Xo'shtub. Mana istalgan narsani yozamiz do'stlar. Bu majburiy emas ism familiya. Mana Tubeak xohlaganimiz. Buni shundaylini bosamiz bundan so'ng. Kutamiz. Bazı telefonlarda account kam bo'lsa, telefon nomer so'ramaydi. Agar account ko'proq bo'lsa, so'raydi. Bu yerga o'zimizni hozir telefonimizda ishlab turgan nomerni yozamiz va dalini bosamiz. Shundan so'ng bizga kod keladi. Mana VDT kod deb turibdi. Kodni ro'yxatdan o'tkazib turibdi. Hozir biroz kutib turamiz va bizga kod keladi. Agarcha kelmasa, dalini bossak Neprovilni deb yana ham kod kelishi tezroq bo'ladi. Ana bo'ldi, o'zi avtomatik kod kelib ulandi. Agar ulanmasa, tepada SMS keladi, o'shandan ko'rib ulab olasiz. Xo'sh, endi mana oy, yil, kun va pul haqida so'rayapti. Endi bu yerga o'zimizni tug'ilgan kunimiz yoki bo'lmasa, ixtiyoriy yozamiz va mushskoy, jenskiy shunisini tanlaymiz va dalini bosamiz. Mana bu yerdan ikkita o'sha yozgan ismingizga mos akkaunt deyapti. Biz endi bu yerda создат deganini bosib, bir esimizda qoladiganroq akkauntga nom qo'yamiz. Misol uchun men Tubeak13 deb yozdim bu. Mening akkauntlarimdan bittasi, shuning uchun xo'sh mana. Endi kirdik, kirganimizdan so'ng VDT parol chiqadi. Biz bu yerga o'zimiz xohlaganda qaysimizda qoladigan iloji bo'lsa parol yozamiz. Pastdagisiga ham xuddi shuni takrorlaymiz. Mana bo'ldi, Tubeak13 ochildi. Endi pastga tushamiz va Принимаю ni bosamiz. Mana получение информации из аккаунта. Xo'sh, akkaunt. Mana ba'zi telefonlarda shunday ham bo'lib turadi. Akkauntga kirmadi. Endi bitta orqaga qaytamiz va добавить учетный запись. Endi Google ga bosamiz. Biroz proverka. Mana endi pastdagi akkauntga emas, mana o'rtadagi boyagining nomini yozamiz. Tubeak13. Dalini bosamiz. Biroz kutganimizdan so'ng bizdan parol so'raydi. Mana shu yerga endi parolimizni kiritamiz. Parolingizni kiritayotganda ahamiyat bering. Agar bosh harfi kattadan boshlangan bo'lsa, katta bosh harfda yozasiz. Agar kichkina bo'lsa, kichkina yo raqamlarda parol qo'yishingiz ham mumkin. Mana bo'ldi, servis Google ga ulanyapti. Bo'ldi do'stlar. Video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Shunda kanalda yangi videolar chiqsa, sizga SMS tarzida boradi va albatta like bosib, kommentariya qoldirishni unutmang. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.